Beşikto'ya çincha so'm bo'ladi degan klientlarimiz uchun bu videoni tayyorladik. Xudo xolasa, assalomu alaykum YouTube obunachilarimiz. Bu videomuz Beşikto'y etadonlar uchun. Bemalol videoni oxirigacha ko'rsangizlar, Beşikto'ya çincha so'm bo'ladi, navlan olinadi, hammasini ko'rsatib boramiz. Ketdik esa. Dastavkamiz ichine общий komplekt tuzganmiz. Общий komplektning narxi 10 million so'm bo'ladi. 6 million 900 ga skidka narxlarda qilib berganmiz. Endi 6 million 900 ming so'mning ichine shunday zo'r emili kolaskamiz. Bu kolaskamizning eng lyuks varianti. Romlari shunday xrom etiladi, ichlari keng, o'tiradi, yotadi, kichkina bo'lib ingnaladi. Keyin yanına sarınjakimizni berganmiz. 1 yoshdan 5 yoshgacha bemalol foydalansangizlar bo'ladi. Domdan, uydan, ko'chadan, bog'dan, liboy joyda foydalansa bo'ladigan zo'r narsa. Shkafimiz ham toza tug'ilgan boladan 15 yoshgacha bo'lgan bolalar bemalol foydalansa bo'ladi. Bu shkafimiz MDFdan tayyorlangan 3 eshikli bo'ladi. Bo'ylari ham baland, zo'ri. Keyin yanına elektronli belanchakimizdan Kiberi Max degandan berganmiz. Max degani uzun bo'ladi. Buningda 1.20, ichlari ham keng bo'ladi. Tak eldilar ochiladi, eldilarni ochib spalniyaga qo'shsangizlar bo'ladi. İçini matraslari zo'r narsa. Pulti hamma narsasi o'zida bo'ladi. Balani salaslardan qandini do'ydirib tursangizlar bo'ldi, o'zi chayqab boqaveradi. Pampers kiyib qo'yasizlar lekin. Tak, yanına beshikimiz xiva beshik. Xiva beshikimizdan ichi 2 qator, teyni ko'rpachalari hamma narsasi bo'ladi. Beshikimizdan eng yaxshisidan beramiz. Endi do'konga kelsangizlar, bemalol ko'rsatib beramiz. Endi beshik narxlisi bor. Bize prostoy narsa tavsiya qilmaymiz. Обязательно yaxshisini olganda. Keyin stulchkimiz ikkisi birda stul. Star Joy2 hem stul hem kaçeylari bo'ladi. Bu narsamizni toza tug'ilgan boladan 5 yoshgacha bo'lgan bolalara bemalol ishlatsangizlar bo'ladi. Buziladon narsa emas, lekin zo'r narsa. Xadinokimiz ham demir xadinok, ikkisi birda. Hem xadinok açib ishlatsa bo'ladi, hem eldilari stol bo'ladi. Muzikalari hamma narsasi o'zida, bo'ylari ham baland past bo'ladi. Sidushkamiz endi buni ko'p odam biladi. Bilmaganlar uchun yana tushuntirib o'taman. Bola yana avval taka taxlab o'tirardilar-ku, hozir shu o'tiradigan tuzganlar. Bu ham zo'r narsa. Zaychik naborumuzning içinde dırnak aladondan tutup meyve soskası, garshok hamma narsasi komplektatib beramiz. Keyin mashinamiz ham toza tug'ilgan boladan 5 yoshgacha bemalol bo'ladi. Endi shunday narsalar agar sizlar ham kerak bo'lsa, mabodo Beşikto'y etajak bo'lgan klientlarimiz bo'lsa, do'konimizga kelsangizlar, bemalol tushuntirib hisob-kitob qilib beramiz. Dastavkalarimiz ham muvofiqin bepul, dastavkamiz mut, podarkamiz bor, bonuslarni ham qilib beramiz. Manzilimizga kelsak, manzilimiz Urganch shahrida joylashgan. Bunda Med College, bu yoqda Sum, bu yoqda gipermarket, Tomaris Nur. Shu yerdan kelsangizlar, birinchi blok, ikkinchi etajda bo'lamiz. Shu o'rtadan kirib kelib, chapga chiqasizlar. Hamma vaqtida nomer qo'yaman, telefon aytinglar. Manzilni tushuntiraman. Dastavkamiz mut, Xorazmning hamma joyina 4 kul Beruni 50 kala, bu taraflar ham mut. Telefon aytinglar, tushuntiramiz. Bilmaydiganlar uchun yozinglar, lokatsiyada yozinglar, lokatsiyasini ham tajab beramiz. Hammangizga rahmat, kutamiz.